chiar azi. Kuzatuv davom etadi. Kuzatuv ehtiyotkorlik. Xatoga yo'l qo'ymaslik. Vaziyatlardan unumli foydalanish shu maqsad hozircha harakatda bo'lish. Taktik kurash. Bir bokschi o'rta va yaqin masofani poylayapti, ikkinchisi esa o'sha o'ziga kerak bo'lgan, Ro'zmetov nazarda tutyapman, o'ziga kerak bo'lgan masofada jangni olib borish. Biroz bo'yi baland, qo'llari uzunroq raqibiga nisbatan bir oz va mana shundan foydalanishga harakat qilmoqda. U hozir zarbani tayyorgarliksiz yo'lladi, ammo bundan Mauzerov foydalana olmadi. So'nggi soniyalar ushbu raundda. Birinchi raund tugadi. Bilmadim endi. Hozircha kuzatuvda bo'lishdi. Har ikkala bokschi o'z uslubini o'tkazishga harakat qilishdi. Bo'shashma, akurat ishlash kerak, Oldingi qo'lchi tushdim, moment tur. Uni qis o'zing oldingi yo'q, distansiyada oldingi yo'q. Distansiyada oldingi kelsa, distansiyada oldingi kelsa. Oldingi yo'q. Ko'rsat orqani ko'rsat oldini. Uy orqani qo'sh. Moment ko'rgut. Uyg'onish kerak. Akuratni qo'sh. Ishlash Farrux Qilichev, Ro'zmetovning murabbiyi va ko'k burchakni ham qisman eshitishga muvaffaq bo'ldik. Bir qo'l bilan chalg'itib, ikkinchi qo'l bilan chalg'itib, birinchi qo'lda 1-2 deganda men Jeffa orqa qo'lni nazar tutyapman. Va aksincha ko'k burchakda vaqtni his qilish kerak, o'sha masofani degan uncha asosan mana shunga ko'rsatmalar berildi. Ko'ramiz aslida qanday. So'ng biz Beringa o'tamiz. U yerda bir qiziqarli jang bo'lib o'tishi kutiladi. Mana shu jangdan so'ng. Qaysi birini talazar ekan, qaysi biri muxlislarga ma'qul kelar ekan, janglar nazarda deb aytayapman. Yaxshi jab zarbasini o'tkazdi-yu, qarshi zarba amalga oshdimi yo'qmi? Har holda menda tasvirda uncha ko'rinmadi. Oh, yaxshi Ro'zmetov oxiri uch marotaba chapni ko'rsatdi, ya'ni chap qo'lda asosiy zarba beradigan qo'lda, keyin o'ng qo'lda olib turib yana chap qo'lda hujumni yakuniga yetkazdi. Hozir pastdan yo'lladi zarbani, yaqinlashish chog'ida kutib oldi Mauzerovni. Asta sekin Ro'zmetov faollikni oshiryapti, kerakli paytda undan avval e'tibor bergan bo'lsangiz bitta zarba o'tkazib yubordi, darhol unga javob qaytarish kerak ekanligini his qildi chamamda. Qorong qismiga zarba, murabbiy aytganidek, murabbiy ta'kidlaganidek, jigariga zarba yo'llash kerak deya. Nemas. Chap qo'l zarbasi. Raund ham yakuniga yetib bormoqda. Boshning orqa qismiga zarba berish kerak emas, hakamga ko'rsatdi shuni zarba berdi deya. Ro'zmetov ikkinchi raundda aniqlikni ishga solishga muvaffaq bo'lmoqda. Ko'proq uning aniq zarbalari kerakli paytda mana shu ishni bajaryapti. Boshni balandroq ko'tarishga ekanligini referi uqtirdi. Ko'k burchakdagi bokschiga Mauzerov. Ro'zmetov bu safar amalga oshmadi. Qarang, chap qo'lida biroz chalg'ituvchi harakat, o'ng qo'lda yakunlamoqchi bo'ldi, ammo o'qiy oldi buni Mauzerov. Joyida turgan holda to'xtab qolgandek taassurot uyg'ondi-yu, chap qo'lni ishga soldi, ammo himoya joyida ekan Mauzerovda bu vaziyatda. Bu holatda ham yakun so'raldi hozir. Farrux Qilichevdan
خدمت کرماس کی مسجد فولیک نمایشی تر ایکن راوند یکونیگه یت ایکینست Üçüncü round. Faollikni oshirdi Mavzerov. Faollikni oshirdi. Oldinga qarab borish kerak. Jeb zarbasi bosimni kuchaytiryapti, ammo kutib olish Ro'zmetovdan vazifasi hozir shu o'ng qo'l yon taraflama zarba. Burchakga taqib olishga harakat qilmoqda. Raqibi Mavzerov ammo chiqib ketdi. Bu safar Onsonlik bilan Ro'zmetov. Kutyapti, kutyapti mana shu. O'ng qo'lini oldinga qo'ygan holda yo'l qidiryapti o'zining chap qo'liga chaqirtuvchi harakat. Keyinchalik ikkilik zarbasi. Og'dir yon tomonga. Kapasi tushib ketdi. Mavzerovning. Voy, ishlab qo'y, ishlab qo'y. Jang davom etadi. Ro'zmetovning hujumi. Yana burchakka taqib olishga muvaffaq bo'lmoqda Mavzerov Ro'zmetovni. Aperkot zarbasini orada o'tkazishga muvaffaq bo'lmoqda Ro'zmetov. Zarbalar kam, aniq zarbalar kam. Harakat qilishyapti, harakat bokschi e'tibor jiddiy qaratilgan. So'nggi daqiqa o'tib bormoqda mana shu jangda. O'ng qo'lda kutib oldi raqibini Ro'zmetov. Chap qo'lda klinchdan chiqish jarayonida Mavzerov zarba yo'llashga muvaffaq bo'ldi yon taraflama. Terkot ishga soldi. Hozirgacha himoyaga tekkan bo'lsa ham buning o'zi kifoya qildiring chetidan chiqib ketishga. Ro'zmetov uchun taktik kurash baribir daraja biroz yuqoriroq. Bir oz deyarli. Aslini olganda farqi yo'q. Mavzerov ajoyib jang o'tkazyapti. Ammo Ro'zmetov biroz aniqroq tekinchilik taassurot uyg'otmoqda. Ol Mavzerov. Yana masofani qisqartirishga harakat qilib ko'rdi. Zarbalar bilan endi muhimi taktik texnik nuqtai nazardan bu to'g'ri qilinayotgan ish. Va bu bo'ldi. Jang yakuniga yetdi. Va biz g'olib nomini bilib olish imkoniyatiga egamiz. Hozirgi yakuniga uchrashuvda
Hakimlarning yakdil qarori bilan qizil burchakdagi bokschi Dilshod Ro'zmetov g'olib chiqdi. Bir ovozdan Dilshod Ro'zmetovning qo'li baland ko'tarilmoqda. Dinamo sport jamiyati a'zosi Ro'zmetov O'zbekiston terma jamoasi vakili 81 kilogrammgacha bo'lgan vazn toifasida. Takror lavhalarni ko'rishingiz mumkin. Ring chetidagi kurash, ring chetidagi jang va mana shu takror lavhadan so'ng biz B ringiga 81 kilogrammgacha bo'lgan vazndagi navbatdagi o'tamiz. Kechirasiz, ringga albatta. O'zbekiston yoshlar terma jamoasi a'zosi Shohjahon Abdullayev ring ko'pchiligiga Farg'ona viloyati vakili Shohruh. U yerda 69 kilogrammgacha bo'lgan vazn toifasida Asadbek Aminov hamda Bilolbek Mirza Rahimovlar o'rtasidagi jang yakuniga yetib boryapti. 3-chi raund va bundan so'ng 91 kilogrammgacha bo'lgan vazndagi bokschilar chiqib kelishadi. Hozircha biror bir taxmin bildirish qiyin bu jangda. Farg'ona viloyati vakili Bilolbek Mirzarahimovning ustunligi bor ekanligini murabbiylar Rahmatilla Ro'zoxonov o'tdilar. Ular kuzatib boryapti murabbiylar. Har ikkala ringda yuzaga kelayotgan vaziyatni, har ikkala ringdagi janglarni diqqat bilan Bilolbek masofani yorib o'tishga, mana shu zarbalarni yo'llashga harakat qilmoqda. Bu borasida kichik ustunlik bor. Biroz toliqishgan ham bokschilar. Bo'ldi. Jang yakuniga yetdi. 69 kilogrammgacha bo'lgan vazn toifasida biz so'nggi chorak final jangini kuzatishga muvaffaq bo'ldik. Aytib o'tishimiz kerak. So'nggi nimchorak final, kechirasiz do'stlar. Jangini kuzatishga muvaffaq bo'ldik. Barcha chorak final ishtirokchilari ma'lum bo'ldi ushbu vaznda ertaga yarim finalga kirib yo'l olishi ma'lum bo'ladi shu vazn toifasida ham. Ushbu uchrashuvda hakamlarning yangi qarori bilan ko'k burchakdagi Bilolbek Mirzarahimov g'alaba qozondi. Bilolbek Mirzarahimovning qo'li baland ko'tarilyapti. Rahmatilla Ro'zoxonovning tajribasiga 100% ishonishimizga yana bir bor amin bo'ldik.